Ko'pchilik российский mahsulotlarni qidiradi va Yandex Marketda o'zi shu mahsulotni tavsiya qilyapti. Ya'ni Yandex Fabrika degan joyi bor. Ana shu mahsulotlarni ichida shu лобзик bor ekan. 87 ming so'mga olsangiz bo'ladi. Buning uchun Yandex Marketga kirasiz. Kirganingizdan keyin shu лобзик ni topasiz. 187 ming so'm o'zi. Buni savatga qo'shasiz. Savatga qo'shganingizdan so'ng savatga kirasiz. Savatga kirib, promokod degan joyga sizga 60 promokodini yozsangiz, 87 471 so'mga tushadi. Eslatib o'taman, bu aksiya faqat 15-iyunda, ya'ni 15-iyun kuni amal qiladi xolos. Bir kun, o'shuning uchun ulgurgan olinglar. Yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Agar mabodo undan keyin videoda ko'radigan bo'lsangiz, boshqa promokod ham yozsangiz bo'ladi. Kommentariyada yozib qoldirsangiz, o'sha promokodni tashlab beramiz. Bizga obuna bo'lib qo'ying, sabab sifatli va arzon mahsulotlarni bizni kanalda ko'rib borishingiz mumkin. Bo'lib to'lashga 15 895 so'mdan olsangiz ham bo'ladi.